Haqqingiz yo'q. Meni emas, seni haqqing yo'q. Keyin san kecha qamoqdan chiqib olib menga aql o'rgatmagin. Mani betimga solish shart emas qayerdan kelganim. Man sizchalik pastkash emasman baribir. Pastkash? Ha, pastkashsiz. Tushunmadim. Siz ota onamga aytmasdan uylanib olgansiz. Uni ustiga o'zi yaqinda bildik, ikkita bolangiz bor ekan. O'chir ovozingni. Sani ishing bo'lmasin men bilan, xo'pmi? Bo'shatib qo'y tez. Bo'shatmayman uyga. Kerak bo'lsa sudlashib olaman o'zimni haqqimni. Tushuntira oldimmi? Qo'lingdan hech narsa kelmaydi. San o'g'riga kim ham ishonardi? O'zingizni bosing aka, tilingizga erk beryapsiz hozir. Ya o'g'rini o'g'ri deydi. Hozir akamligingizga qarab o'tirmayman. Tort qo'lingni. Aka, aka. Yomon bo'ladi oxiri. Bo'ldi aka, urushmanglar. Boring xonangizga kiring bo'ldi. Kiring xonangizga. Hozir qarab o'tirmayman akamligingizga. Aka, bo'ldi, iltimos. O'chir ovozingni. San o'g'ri desam, ja ustim zo'r bo'lib qolsan, ha? Bu qamoqxona emas sanga. Aka, unaqa demang, bo'ldi, iltimos. Urushmanglar, aka. Bu haddidan oshib ketibdi bu. Yaramas. Aka, Borgin, akalama menga, bor. Bor, chiq ko'chaga.